Assalomu alaykum, qadrdonlar. Xudo xohlasa, biz yana ishlarni boshladik. Bugungi zakazlarimiz vohaga ketyapti. Ana, ko'rishlari mumkin. Isuzu'da vohaga jo'natib yuboryapmiz. Yana kimga shunaqa zakazlar kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Bizda qora qog'ozli turlari hamma turidan bor. Xudo xohlasa, qo'ldan kelgancha yetkazib berishga harakat qilamiz. Ko'rishlari mumkin. Qora qog'oz izolmi, izolni qanaqa turi kerak bo'lsa, hammasidan bor. Qora qog'ozlarimiz ana qalinlari, zebra, полоса, bolajon. Qora qog'ozimiz 20-30 xildan oshiq turi bor, akalar, bemalol zakaz qilaverasizlar. Pastda nomerlar qoldiramiz. Xohlasalar, Instagramdan aloqaga chiqinglar, xohlasalar, telefon qilib aloqaga chiqsalar ham bo'laveradi. Akalar, manzilimiz Yozyovonda, Yozyovon круг da joylashgan. Lokatsiyasi ham удобный. Vodiyni markazi. Kelib olib ketsalar ham bo'laveradi, akalar. Bizda оптом magazin narx emas, оптом narxda beramiz, akalar. Kimga qancha kerak bo'lsa, bemalol murojaat qilaverasizlar. Akalar, layk bilan подписка bosish esdan chiqmasin.